keyingi misolga o'tamiz modulli tengsizliklar f guruh ikkiyu bir ushbu tengsizlikni yeching deb savol berilgan demak bu tengsizlikni ishlash uchun avval soddalashtirishimiz kerak soddalashtirish uchun mana bu modulni qanday ochilishini bilishimiz kerak bizda x haqida hech qanday ma'lumot berilmaganligi uchun modul ichida turgan ifodani musbat yoki manfiy yoki nol ekanligini aniq bitta qiymatli bir qiymatli ayta olmaymiz ya'ni aniq ayta olmaymiz demak barcha holatlarni ko'rib chiqishimiz kerak bilmaganimizdan so'ng demak barcha holatlarni ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi bu musbat holatni ko'rib chiqamiz manfiy bo'lgan holatni ko'rib chiqamiz nolga teng bo'lgan holatlarni ko'rib chiqamiz demak birinchisi birinchi holat modul ichida turgan ifodani noldan katta qilib ishlaymiz bunday holatda demak mana bu chap tomon hech narsa o'zgarmasdan o'zi bo'ladi kichik modul ichi musbat holatni ko'rib chiqyapmiz va modul ichi musbat bo'lsa o'zi yoziladi demak bu holatni ko'rib chiqamiz bizda x kvadrat minus sakkiz x plyus o'n olti kichik nol ko'rinishida tenglik hosil bo'ldi va bu x minus to'rtning qals kvadrati ekanligini payqashimiz mumkin tezroq ishlashimiz mumkin bo'ladi tor qas kvadrati qilib olsak endi qarang misolni shartida x minus to'rtni ya'ni ksni to'rtdan katta qilib shart kiritganmiz iks to'rtdan katta bo'lishi kerak Bizning misolimizda esa x minus 4 ning kvadrati 0 dan kichkina deyapti hech qachon biror sonning kvadrati 0 dan kichkina bo'lmaydi o'zi bu misolni yechimi ham yo'q ekan shartga tekshirishni ham hojat qolmadi demak keyingi holatga o'tamiz ikkinchi holat modul ichi manfiy bo'lsa ya'ni x minus to'rt noldan kichkina bo'lsa yana ham aniqrog'i 4 dan kichkina bo'lsa misol qanday ko'rinishda bo'ladi misolimiz mana bunday ko'rinishda bo'ladi ya'ni modulni minus qasda yozamiz chunki modul ichini mantiy holatda ko'ryapmiz demak misolni soddalashtirsak minus ik bu tomonga pilyus ik bo'lib o'tadi olti k 4 bu tomonga minus bo'ladi, plyus sakkiz Signum. bu ifodani ko'paytuvchilarga ajratib olamiz x minus ikki ks minus to'rt ko'rinishida bo'ladi demak bu tengsizlikni ishlasak ikki va to'rt bizda yechim emas chunki qat'iy belgisi turibdi ya'ni bu nuqtalarda nol bo'ladi bizga nol qiymat kerak emas shuning uchun ochi dumaloq qildik to'rtdan katta sonlarda bu barchasi musbat to'rtdan kichik sonlarda bu manfiy bu musbat ko'paytrmasi manfiy ikkidan kichik sonlarda ikkalasi ham manfiy bo'ladi ikkita manfiyning ko'paytitmasi musbat bo'ladi bu haqida avvalgi misollarda gaplashganmiz demak ushbu ifodani noldan kichik oralig'ini izlayotgan edik mana biz izlagan yechimlar demak ikki tor oralig yechim bo'ladi lekin mana bu shartga tushadimi buni ham tekshirishimiz kerak bu shartga tushadi to'rtdan kichkina bo'lishi kerak degan shartga barchasi tushadi endi oxirgi holat modul ichi 0 bo'lganda ya'ni x 4 0 bo'lganda yana ham aniqroq qilib aytsak x 4 bo'lganida bu misol qanday ko'rinishda bo'ladi endi aynan bitta son bo'lganligi uchun buni qo'yib tekshiramiz demak 4 ning kvadrati minus 7 ko'paytirilgan yani, 4 plyus o'n ikki kichikmi to'rt minus to'rtdan shuni tekshiramiz to'g'ri bo'lsa yechimi bo'ladi 16 olti minus yigirma sakkiz plyus o'n ikki kichik noldan noldan kichkinami bu minus o'n 0, nol kichkina nol bo'lib qoldi bu narsa xato 0, noldan kichik emas ya'ni bu demak xato tengslikka olib keldi demak mana bu boshida kiritilgan shart bo'yicha bu xato narsa yechimi yo'q holatga o'tadi demak to'rt bo'lolmas ekan yechim emas demak misolimiz uchta holatlarni ko'rib chiqdik barcha holatdagi yechimlarni bir joyga yig'sak bu ikkalasida yechim yo'q shuni o'zi yechim bo'ladi demak kalitda bunday javob ikkiyu to'rt oraliq degan javob a javobda began